Kino ko'rib kulganlar bormi? To'g'risi bunaqasi hali bo'lmagan. Endi bo'lgan bo'lsa ham, men ko'rmagan bo'lsa ham kerak, lekin bizda hali bo'lmagan. Mana shu narsaga dizayn jamoasi qo'l urgan. Ujis kino orqali sizlarni hozir kuldirishga harakat qilamiz. Davrada dizayn jamoasi. Marhamat. Oqchapke. Ay boshim. Voy voy. Ada? Hoshim? Voy. Ay o'lim. Ya. Ha orqangdagi nima u? Zanjirmi? Ha. Voy. Ya. Mana ham oyog'imni kimdir zanjirlab qo'yibdi-yu. Ya. O'lim. Ha. Qayodamiz? Amakimni dachalariga o'xshayapti. Yo'q, kichkina-yu. Lekin to'rqovoni kattasini ilibdi. Ya, ada siz baliq oviga ketuvdingiz-ku. Haqiqatdan ham qattan kelib qoldik biz o'tgan. Hozir. Hozir eslab ko'ray. Tak, baliq oviga bordik. Qarmoqlarni suvga tashadik. Keyin baliq tushurmadi. Shu bilan shodman telefon qiluvdi, baliqlar keldi. Shu bilan qanaqa baliqlar keldi? Tayyor baliqlar keldi dek, keyin telefondan keyin. Xo'p. Endi nima turib yeyishimiz kerak edi, o'g'lim. Azgina oldik, badan qizidi, cho'milaylik deyishdi. Chorvoqqa tushib cho'milayotgandik. Shu bilan siz Sirdaryoga bordingizmi yo chorvoqqami? Hoshim, ishonmaysan, Sirdaryoda chorva degan joy bor ekan. Hop, keyin nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Men otayman. O'zingiz savol berasan menga? O'zing qayoqda eding? Qayerdan kelib qolding butga? Men chorvoda edim. Chorvoda nima qilyapsan? O'z telefon qildingiz-ku, baliqlar keldi. Puli yetmayapti, 200 dollar olib chiqib berdi. Ha, esimga tushdi, bo'ldi. Hech zamonda baliq ham 200 dollar turadimi? Sen o baliqlarni ko'rganingda 300 dollar berib yuborarding. Aldashingizni qara. Har kuni bozorda eng qimmat baliqni 100 mingga oldim. Ey, baraka topkur o'g'lim. Sen o bozordan olgan 100 minglik baliqing, men ko'rgan baliqlarni oldi. Chibin kirib ketdi. Bir tin, tushundingmi? Ha, qo'ying shu baliqlaringizni. Qanaqa kelib qoldi bu otga? Kim olib keldi bizani? A shuni eslashga bermayapsan-ku bu aytam bir savol berib. Qanaqa bo'lasan sen o'zi? Ser savol. Ey. Shuni ichalma Hoshim. E men emas. Ada? Ha? I? Salom. Siz hayot mamot o'yinidasiz. Agar tayyor bo'lsangiz meni diqqat bilan eshiting. Ota-o'g'il oilangiz tinchligini saqlash uchun bellashasiz. Sizni farzandingiz turmush o'rtog'i bilan tinch yashayolmasligi sababchi insonlar bor. Bu insonlar tepangizdagi qafaslarni birda yashiringan. Qafasdagi insonlarning hayoti sizning qo'lingizda. Bu yerdan chiqib ketish uchun ularni yo'qotasiz. Yoki ular sizlarni yo'qotishadi. Demak, o'yin boshlandi. Latta. Padaringa limonad. O'yin boshlandi deydimi? Qanaqa o'yinni gapiryapti bu? Buga ani Real bilan Makgregor o'yini bor shu. Ada, ovoz tanish eshitildimi sizga? Ovozini bilmadim bu, lekin ko'rinishi orqa mahalladagi yo'ldosh akaning keliniga o'xshar ekan. Boshqa chaplanib bo'yanib yurardi-ku ham. Ovoz erkak kishiniki-yu, qanaqa yo'ldosh kelini? Endi men ovozini eshitmaganman, lekin u kelini bir ikki marta ko'rganman. O'zi siz mahallada ko'rmagan keliningiz qolmagan. Odamni sharmanda qilib, qaytib kelin ko'rib yurasiz oyim bilan. Ko'raman
de, oyini mashinada men oyiraman u. Oyog'ini siqib tashladi men bir zanjir. Qanaq yetsa bo'larkin buna? Ada o'na, qarang o'na. Bolta yotibdi. Zanjirni chopin ketamiz. Bu bolta bilan zanjir chop bo'lmaydi, to'n to'b bo'yatdi. O'tin ham chopolmaysan bunda. Hey! Menga qara. Asan institutni bitirgan bolasan-ku. Bu aqlingni ishlatgan bo'lsa, jo'yaliroq fikr chiqib qolar o'g'lim. Anu, adam bizni ximiyada o'tgandachi, temir korroziyaga uchrab 50 yil 60 yilda chirib yo'q bo'lar ekan. O, barakalla. Xo'sh, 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 nima demoqchisan? Anu, umring uzoq bo'lsin. Xudo sabr bersin demoqchi. Napa senga o'tchisin sari. Voy, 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 voy. Adoyin maqvat tilib o'tdi. Alqash, bashoris qursin. Oy, 30 yildan beri qilmagan ishini qilyapti. Bedanaga o'xshab to'rqoqqa chiqib qolganini qara. Tu adasan, nima qilmaman bo'tdi? Men qanday bilaman nima qilsam? E? Taro menga alqash, nima qilaman? Baqir chaqir qilasan? Nima o'ylayapsan-ki, men sen chiqmagan? Voy! Kelin ajon. Voy, adajon. Kelin? Voy! Hey, hey, hey. Voy, don't make sure you love it. Baqirmayman, ocher. To'g'risi ham, nima, vohma qilasizlar? Bunaqa joyda vohma qilib bo'lmaydi. Sal odam o'zini bosib, unda kallasini ishlatadi. Qattan kelib qoldinglar, butkasizlar. Qo'shnimiz qo'y so'yishuvdi. Keyin pichog'imiz olib turishuvdi. Keyin mani mehribon oyijonim, kech bo'lganda o'sha pichoqni olib keling deb chiqarib yubordilar. Keyin qaytayotgandim, orqamda kimdir kelayotganini sezdim. Oyog'i esimda yo'q. Men yana boshladi, kelin, baraka topgur, yig'layvermang. Ey, yuragim ochqichiga qordingiz-ku. O'zingiz bosing. O'zingiz bos. Men sizga yordam beraman, eslash bor. Xo'p. Mana eslang, o'sha pichoq olgan kelin bor-ku. Go'sh berumidi yo'm, shuni eslang. Ada go'shchini aloqasi bor, hozir. Hoy kelin, go'sh shu yoqqa qo'ying, siz nimaga mendan so'ramasdan uydagi narsalarni olib chiqib qo'shnilarga berib a? Kechirasiz oyijon, endi sizdan so'rab beraman. Ana. Hoy, tilini bir qarashligini qaranglar buni. Hoy, menga gap qaytarmaysiz. Voy, o'zi hammasi tushunib turasizmi? O'zi hech qachon men chiqib kelin. Ya ye. Endi ye. To'g'risi ham da xotin o'lik to'ray topdi. O'zingizni bir kelinlik paytlaringizni eslagin. Qaysi qo'shni nimadir so'rab chiqadigan bo'lsa, oyimlardan so'ramasdan shartni berib yubordi. Qaytar dunyo. Bashoris qursin. Kelinni oldida ham sharmanda qilasiz bu bunaqa gaplarni gapirib. Undan ko'ra o'yling, qanaqa qilib o'tdan chiqaman. Oldin qanaqa chiqqan bo'lsangiz, shunaqa qilib chiqasiz. Qaqa chiqmaymi? Mani boshimga. Bu urchurmaylar, ha? Nima deysan? Mana mana qaragan. Ay, keldi. Yana boshqalar. Oilaning tinchligi kimga bog'liqligini anglamagandirsiz. Bu ikki ayoldan birini saqlab qolish imkoni faqat erkaklarga bog'liq. Buni uchun erkaklar qilgan ayblarni ochiqchasiga tan olishlari kerak. Aks holda qafaslarga ulangan elektr toki bunga nuqta qo'yadi. Omad. Yonini kaltara olasiz ukam. Orqaga tegmang. Otasi! Ha? Tanidingizmi? Ha, cham muloyim bo'lib qoldilar. Tanishlarimi deyman. Ha? Bashoris qursin sizni shu yerda ham hazilingizni. Otasi odamlarni beshafqacha o'ldiradigan pilaku. Pila? Yo! Beshafqat pila. Voy, pila. Menga qara xotin, kelin. Hali qapasingizga elektr toki o'rnatilgan deb hozir. Ey, ada nima qo'rqib turasiz? Aytibdi-ku, agar aybimiz tozu, qapas pastga tushar ekan. Ha, shunaqa dedimi? Ha. Bo'ldi, o'lim. Menga qara. Sen aybingni tan olgin, qutqaraylik. Chiqib ketamiz. Bo'lam. Sizdan boshlay qolinglar, aza hurmatingiz bor. Qadasi? Sinab ko'raylik. Asaga nima? Tajriba o'tkazadigan quyonmanmi? Odajonim, siz tajribali quyonsiz.
ta olish qiyinda. Men kerak emasmanmi sizga? Xo'p, xo'p, xotin hozir, hozir to'xtab tur, eslab oling. Ha. Taomi yo'q. Bolam? Harqatda. O'chara vazini. Bularga ta olgandan ko'ra anu tepa mahalladagi jall elektrikni chaqiraylik, 900 dramiz bo'ldi. Qaysi jalli? Anuchi betonni istalbalarga oyoqga anu temir taqmasdan bashmaldoqdan bir-bir chiqib ketaveradi. Jalli chiqadimi, boshqa chiqadimi? Fokuradim, portlidim, xotinni qafasiga qutqaraman. Jalim. Qoydat, qoydat, xaloyiq eshitilami? Tug'gan onasi nima, xotinni qafasiga kiradi bu bola. Arzimagan narsaga janjal, arzimagan narsaga baqir chaqir. O'g'lim, menga qara. Sen eshitib qo'y. Mashonangni chiqqan joyiga. Men ham chiqaman. Qutqaraman. Hazirlik qilsin adasi, hozir joyiman. Yomon behamsiz. Undan ko'ra o'ling. Nuqul mashlaqa deysan, senga yengil ko'rinadi. Sallaga men ichimdagi narsalarni aytmayman, hazil bilan sekin ko'ngora qolaman. Dardim ichimda o'zi. Voy, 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 voy. Adasi, men pastga tushmayman. Sen o'ylab qolsang, pastga tushmaysan. Adasi dedi. Iltimos, adi jonisi. Yana haqiqatni gapiring, pastga tushmayman. Bu bo'ldi, bo'ldi. Hozir, mana. Hozir. Haqiqat, haqiqat. Boshlay, adi endi sekin. Haqiqat, hozir. Uni aytolmayman, yo'q, yo'q. Alo, Turkiyadan senga qizil qo'yni olib keluvdimi? Kichkina keluvdi, esingdami? O'sha esingdami yo'q, shuni bilmoqchi edim hozir. Gapni boshladingizmi, davom ettiring. Xo'p, o'sha qo'yni senga emas edi, boshqasiga edi. Adasi, adasi. Tovo metriyanda jonasi hozir pastga tushib olib bilan o'zim gaplashaman. Edi. Xotin, menga qara, seni qutqarish uchun oson bo'layotgani yo'q. Adasi dedim. Alo, qo'lingdagi yagona deb yozilgan uzul bor-u yagona. Nima qildi uzugimga? Yo'q, o'sha yagona emas-da. Shxonadan sekretarimga sovg'a qiluvdim tug'ilgan kuniga. Mana. Bu yaramas yana nimadir deb aldadi. Qafas tushmayapti. Edi bitta emas tur, balkim ikkitasiga dur. Nima? Ado? Ha? Tushmayaptilar. Uchta tur, to'rtta tur. Ada. Qo'ying. O'ttizta tur balkim. Eslamayman-da hozir, esimga kelmayapti hozir. Qo'rqqanimdan. Jonisi, rahmat sizga ko'rsatib. Qarildingmi? O'zim aylanib ketay. Jonim mana, ada jonisi. Bir burib pachag'izni chiqarib qo'yaman, o'zi shundoq ham bo'yiz kichkina. Yer yorilmadi, yerga kirib ketmadim kelinni oldida. Shu, oxirgacha yetmadim-da, bo'lmasa kirib ketardik. Cho'chib ketdim. Xotin, nima unaqa lohmasan? Voy, o'zim cho'chib ketdim. Rosha? Ergash, o'rtoqsanmisan? Nima lohma bu? Kim bu adasi? Abu Alu, mahalla komissiyasidagi o'rtoq. Kim boshi bu adajon? Aytib turibman, o'rtoq. Ada kim boshi? Ey, o'rtoqmi boshi? Tanimayapsanmi? Esingdami? Bu kishim bizani oilamizni dastidan mahallada bosh ko'tara olmay qoluvdilar. Jahannamning ichida g'ururlanib gapiruvdilar. Mana shkaf ko'taradi endi sani boshingni. Tushundingmi? Adasi, mahalla raisi biz bilan hazillashyapti. Shkaf ichiga kirib olganlar. Mana. Ha. Voy! Voy! Ay, bolam, nima qo'rqinchli. Ha, Rosha. Kiyimim yo'qmi? Ergash, pasing yo'q. Pasim yo'q. Tegi bilan. Tegi ham yo'q. Yo'q.
Ergachaga xafa bo'lmang. Zato endi kallani ishlatasiz. Rosha! Ha? Qaysi kuni obichi bu ahvolga tushib qoldimmi? Haqiqatdan bilaman. Rosha! Kechaltirmasdan qarashvorsang shunda agar yordam ber. Ergash, sen qaramaysan, hali u yana boshlandi. Va? Mahalla raisi, sen mahallada yoningdagi insonlarni yaxshi kunida mahalla choyni piyolasidan 6 ta kam chiqdi deb pul olgansan. Sen bu yerdan 6-chi bo'lib chiqib ketasan. Ya'ni oxirgi bo'lib. Oxirgi bo'l? Oxirgi bo'l, 6-chi bo'lib chiqasan. 5-tamiz-ku bo'tdi. Ey, o'rta ishonver, bo'tdi 6-tamiz. 1 2 3 4 Men bilan 5-tamiz u. 6-tamiz o'rta. Mana shu qattadir xotining bekini yotibdi hozir. Siz qatta bilasiz bizning xotin qatta yotganini. Ha, men bilaman, ishonver. Qatta bilasiz. Sani xotining senga ishonmagandan. Qo'rqingdan kerak bo'lsa dunyoni chetiga ham boradi, tushundingmi? Men eslatib qo'yayman. Ana kuni choyxonada ulfatlar bilan o'tirsa, uyalmasdan choyxonaga kirib kelyapti orqangdan. Kulver endi ham ana oldin sharmanda qilib, pasi yo'qa keldim. Hadi, ha? Nima? Kelinizni qutqaringlar u. Ha, aytgancha, yaxshi, yaxshi eslatding. Kelin, kelin. Esizga tushdimi, ana qo'shni go'sht beruvmidi yo'qmi? Ey, go'sht. Qutqaringlar deyapman. O'g'lim, menga qara. Men ayblarimni bo'ynimga oluvdim, mana onang tushdi. Sen ham ayblaringni bo'yningga ol, xotining tushadi. Ol bola. Ha, ayb olish kerak mi bo'yniga? Ha. Bo'l. Bo'l. Men aybim yo'q. Voy. Hoshim, sen mani o'g'limsan, aybing bor. Ha. Ergash, o'zingni tuyaltirma. Otaga qilgan ish qilgansan salom. Shuri. Bitta aybim bor. Ana. To'ringlar meni vijdonim qiynalyapti. Ana, Roshan to'ringligi chiqadi hozir. Ha? Alo, Nodi? Esingdami, senga 2 kere 2 5 duvdim. Ha? O'sha to'ringdi. To'rmidi? Voy. Ha? Roshan, bo'li, ayfam qilmagan, kayfam qilmagan shekilli. Mau yaltirding lekin san bayki qaragin kimga o'xshagan bo'ldingsan? Sen meni o'g'limsan deb turmadi. Voy taqiling. Qiynavordingiz o'g'limni savol beraverib. A tushunmasa tushmas bo'lgur qafasi. Bolam, senga o'zim onasi o'pmaganini olib beraman. Oynanib ketding senda. Ko'rdingmi? Ha, kelin, o'g'limdan ayrilib qolishdan qo'rqib uvlar yig'lamasmi? Unga emas. Nimaga? Onasi o'pmagan qizi qattiq topa. Men endi topaman. Tushundingizmi? Voy. Ana. Ye. Topaman deyaptilar. Yo. Sen nima arinliksan? Erkaksan-ku. Ergash pasi topildi, qanday ekan? Pasro baqir chaqir qilandi. Mani pasim emas, Roshan kallasi ham chiqdi. Okey, men shu to'xtatgan avtobusni tushamanmi? Men baqiryapman, bo'tdi kimsiz? Assalomu alaykum. O'zimni vannam shekilli. Sizlar mani uyimda nima o'tiribsizlar-chi? Sizning uyingizmi bu? Ha, kim bu uyim? Mani uyim. Oyog'immisizmi zanjirlangan? Mana zanjirlanyapti. Sen shu oilada katta janjal chiqishiga sababchi insonsan. Men bu oilaning bir a'zosini xiyonatda ayblab gap tarqatgan sen bo'lasan. Ha? Agar tuhmat qilmaganingda oilani tinchligi buzilmas edi. Bu xonaning eshigi esa seni barmoqing izlari bilan ochiladi. Lekin sen eshik yoniga bora olmaysan. Eshikni ochish uchun esa 5 ta barmog'ingdan ketishing kerak bo'ladi. 5 barmog'im kelib ketdi. Omad. Voy xudoy. Nega? Men serasini ko'rmagan ekanman. Siz bu akademik
O'chiravasin. Men senga seriyani ko'rsatib qo'yaman, tushundingmi? O'lim, seni sharmanda qilgan mashinka. Sotqin, men seni javob ayaqar, agar oyog'im zanjir bo'lmaganda 5 ta emas, 20 bitta barmoqingni kesib olardim. Roja, sachaga keyin o'chir, senda hozir umuman barmoq yo'q. Oke. Dodo. Men o'g'lingizni birinchi marta ko'ryapman. Qanaqa tuhmat, nima do'st? Lekin ortig'im borligini qayerdan bildingiz? Mana qarang, nima qiyos so'zi bo'ldi. Shuni eslamayapman-da. Esla. Ha, to'xtab turing. Yaroji, kecha tug'ilgan kuni edi. Xo'sh. O'g'lim tug'ilgan kuni diskotekaga bordik. Ha. Endi chiroyli-chiroyli o'rtoqlari ham keldi. Aha. Plan boshqacha edi. Xo'sh. Lekin kayf boshqa edi. Xullas, men uyga ketaman, mazam bo'lmayapti dedim. Kim olib borib qo'yadi desam, chiroyli o'rtog'i men olib borib qo'yaman dedi. Mashinasi bor edi uni. Ketdik keyin kvartiraga, men kvartirada turaman-da. Yo'q. Keyin hozir men muz deb vanna qabul qilmasam, o'zim kela olmayman dedim. Shuna vannaga tushdim, sholop etib tushib, shuna jakuzini yoqib, Hey, bu vannangiz oddiy vanna, qanaqa jakuzi? Men oddiy vannada ham jakuzi qila olaman. Eshituri. Xo'p. Endi senga kayt tarqalishni boshlayapti. Ha. Ani kirdida chiroqni chiqib ketib o'chirdi vannadan chiroqni. Xo'sh. Bo'ldi. Bu yog'i esimda yo'q demoqchimisiz? Yo, esimda, biroz etishkilik bo'lyapti-da. Ayollar bor ekan-ku. Hada foydasi yo'q buni. Adasi. Ha? Men esladim. Ya, keni shu yerdamiz siz ham. Adasi? Ha? Noto'g'ri tushunmi? Kinoni esladim. Men bu arra bilan. Aha. Zanjir emas, oyoqni kesishingiz kerak, o'sha. Hala. Bo'ldi? Ko'rgan ekan. Qaysi oyog'ingni kesamiz? Voy, bilmas. Adasi, o'zingiz zanjirlangan oyog'ingizni kesishingiz kerak. Sani tomi joydami? Meni sahrim bor. O'g'ringiz kesa qolsa-la. Voy, qarang, oyog'ingiz kesin shu qadar. Voy, ketamiz. Nima men kesar ekan? Men nima men? Ha, kesar. Voy. Kesmayman. O'zi yoshimda kesib olgan joyim hali og'riydi. Hoshim, kesib olib hali desib ko'ramiz. Mana yuraman mana. Boring, endi nima kesaman? Ha, to'g'ri, kesish kerak. Kinoda ko'rganman, qon chiqmasa bu yerda qiyin. Kes. Menga qaranglar. Bitta yaratdan bu aqlliroq fikr chiqadimi o'zi? Men yordam bera qolay, Rosha. Ergash, sen qanaqa qilib yordam berasan? Qo'ling bo'lmasa, oyog'ing bo'lmasa. Kallam bor, ko'zim bor, tilim bor. Asa keliniga qarab turibman-da. Voy! Bir narsaga ko'zim tushdi. Ergashga? Yo, Hoshim notar tushmas. Keliningni bilagida kalat turib, kalat! Voy! Yo! Ana o'sha kalsalar qulibingga tushsa kerak, ha. Ha, kal, Ergash, maladis, beshtasi. Tashomi va pasmi yo. Ha. Unaqada, unaqada. Kelinni tushirish kerak. Kelin tushirish kerak. Kichkina o'g'lingami? Yo'q, qapasini pastga tushirish kerak. Hayli, kelinni tushirish, kelinni joyiga tushirish qaynonaga bog'liq bo'ladi, tushundingmi? Onajonisi. Ha? Menga qara, onajonisi. Men uchun, men uchun. Iltimos. Sanda ekanda edi, sari qo'lingda ekan onajonisi. Adasi. Nima? Kene mushik bo'layimda. To'g'risi hamda onajonisi yuragini siqardik, senga nima? O'g'lingni, eringni taqdiri qiz emasmi? Mayli, sizlarning taqdiringiz, men taqdirim qiz emasmi, kene? O'chirib turinglar, siz. Vannada qolib ketaman-ku. Adasi. Kene, ha, taroling. Esingizdami? O'g'lingizga xotining ovqat qilishi bilmaydi, dedim. Bolam kechir. Buningni qo'llari sishirin ekan. Ana. Xotin onasi, onajonisi, ona, ona, onash, onash. Ey, davom et. Nimani davom et? Bo'ldi, ketdi, tamom. Bo'ldi, men ketdim. Nuqul mashaq qilasan-a, xotini? Bitta boshlaysan-da, keyin sira tugatib qo'yasan, to'g'ri.
sakin bo'l, kelinni tushirish kerak. Yeti, rostlan. Yeti, oyi, ketilik. Bo'pti. Eng asosiysini aytaman. Adasi. Esizdami? Tilla uzugim yo'qolib qoldi. Keliningiz o'g'irlagan dedim. Ha? Adasi. O'sha uzuk ko'rpachani tegidan chiqdi, lekin aytib olmadim keliningizga, aytib olmadim. Ne aytib olmaysan? Tilim qisiq bo'lib qolardi-da. Mana endi aytding, bu yog'iga endi qisiq yurasan tilingni. Mayli, mayli, shunisiga ham rahmat. Kelin, nodik yalib topki. Bu yoqqa o'ta kelin. Bu yoqqa, bu yoqqa. Voy. Birar qarzi chaling, qarzi chaling. Bo'l, bo'l. Voy, baraka toping, kelin. Baraka toping. Ey, bari kim qutqaradi? Kel, kel, kalla bo'lsam chiqib turadi mashina qilib. Kelin, kelin, kalitni bu yoqqa olib kelin. Mana bari ham qo'rqasizlar, kvartirani egasi Lyuda payumi? Lyuda pay, assalomu alaykum, opa, qalayiz? Ay, kvartiran pulini keyin hafta qilib qo'yaman, tayyor. Lekin bolalar uchun ishonmadim, xafa bo'lmang, Lyuda pay, kvartiringiz palyonni ekan. Amlani kaliti bor ekan. Nima deyapsan, ey? Dadam, tushuntirib beraman. Tushuntirib beraman, bu o'yin. Oilamizni tinchligini saqlab qolish qilingan o'yin. Oilamiz urush bo'layotgani uchun shuni aka, men tushuntirib beraman. Nima tushuntirasiz? Urush janjalni olish. Ha, sen bu o'yining bilan mana oilamizni tinchlik. Yuragini dabdala qilding. Mani sal qolsa insult qilding, akangni sharmanda qilding. Mana keling, odoy tamom bo'ldi. Yo, dada, bu uyushtir Ergash aka. O'z gapiring, bir narsa deying. Billa o'yin qilding. Ha, o'yin bu. Pasivga qarab o'ynashini. O'yin ku bu. Ha, Roshan. Zo'r chiqdi. Sen hali buni hammasini boshda turibmi, deyna? Voy, menga qara. Sen hali meni oilam ustidan kuladigan bo'ldingmi? Mahallada hammani oldi sharmada qilganingni indamadimmi? Ha, voy, stop, stop, stop. Nima qilishim kerak edi, mahalla raisi bo'lsa qarab turing-a. Mana qara xotiningni, maminga kun bermaydi keliningga. Kelining bitta gapdan qolmaydi, har kun janjal uylaringda. Nechta oila buzilib ketdi mahallada. Ha, bizning mahalla raisining vazifasi nima bilasanmi? Mana shu muqaddas oilani saqlab qolish, tushundingmi? Menga baqirmagin. Sanlarni o'ylab qildim. Xotinim cho'milmasa ham vannani olib kelib qo'yman mana. Shkafni qara, uyda kiyimlar yerda yotibdi. Chakagini o'chir. Tinch. Sen bilan uyda gaplashaman. Undan kechirim so'ra. Yo'q. Bor. Xo'p. Uyirkak. Dadash. To'xtating sinim. Az kinoda ko'r. Ey, o'chir. Muzika bilan zo'r chiqadi, yoki? Oyijon. O'chir dedim. Oyijon, sizni xafa qilgan bo'lsam, meni kechiring. Bo'ldimi? Siz juda ham yaxshisiz. Siz go'zalsiz, mendan ham go'zalsiz. Ya, u однозначно. Qizim, men sizlarni gapirsam, tergasam, urushsam yaxshi bo'lsin deb tergiyman. O'zimni boshimdan og'ir kunlar o'tgandan keyin sizlarni tergiyman, boshingizga tushmasin deb. Har bitta qaynona kelinini yaxshi ko'radi, yaxshilik tiladi. Axir o'g'limga yaxshi ko'rib olib berganman-ku. Men sizni yaxshi ko'raman. O'zimni mehribon oyijonim. O! Sizga suya. Ratsam xusholing. Xayrli keting. Qizim, sizga tarbiya bergan otangizga ming rahmat. Rahmat. Onajonisi. Sizlar tan olib, shunchalik aql bo'lganingizga sizlarga rahmat aytmoqchiman. Endi qizim ota sifatida men ham bir narsani so'rayman. So'rayadi. Faqat iltimos, to'g'risini aytsangiz qizim. So'rang, so'rayadi ajon. Ana qo'shni go'sht beraymi deyapmish. Ha, ha.